Assalomu alaykum hafta bozor obunachilari. Bugun 23-fevral, haftaning chorshanba kuni biz Qo'qon moshina bozoridan sizlar so'ragan moshinalarni so'mka qilish uchun yetib keldik va barcha so'ralgan moshinalarni so'mka qildik. Kun davomida e'tiborlaringizga havola etib boramiz. Hozirgi videomizda do'stlar asosan dehqon egalaridan yaxshilik maqsadida sotilayotgan moshinalarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Bular Nexia 3 lar, Nexia 2 lar hamda Nexia 1 lar do'stlar. Asosan Nexia 3, Nexia 2, Nexia 1 bor videolarimizda. En qizig'i o'sha hajiga ziyoratga ketyapmiz, o'sha yetmay qolgan joyga mashinani sotyapmiz deb mashinasini sotayotgan dehqon egalaridan hamda 2000 dollar puli borga beraveramiz deyotgan Nexia 2 lar bor. Nexia 1 da ham arzonlari. Marhamat videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar, fikr va mulohazalaringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Do'stlar, kanalimizga hali ham obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsanglar, o'ng tomondagi qizil pastcha tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. O'shanda keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishlikka muvaffaq bo'lasizlar. Avtobozorda Nexia 3 so'raganlar bor edi. 17 yil ishlab chiqarilgan ekan. 140 ming probeyda 4-chi pakalini italyan reduktorli gazda qo'yib qo'yganmiz deb aytib o'tyapti egalari. Kraskasi mana shu shopur tomonda 50% joyi kraska deb aytib o'tyapti. Hozir bir qator analik kiritamiz bularga. Xo'p, hamdaqa diska balon qo'yib qo'ygan. 195 ga 65 15 razmerli diska balon. Magic carburator bor ekan. 140 ming deyiz yurganini. 140 ming. Gaz pakeliyini. 137 ming qancha ham ekan? Hoppa. Keyin holatlar yaxshimi? Motor, xatovoy, korobka. Kraska polni, eshiklar, kirillar, mana shu o'ng tomon polnimi? Chap tomon. Tomon ustida-da, ichlarida yo'q. Ichlari yo'q. Nima bo'lgan? Shilingan, qirilgan. Gazi. Bemalollar. Yurib tekshirtirib olaveradi. Narxi necha bo'ldi deyapsiz aka? 7400. 7400 kami bor kelishlar. Qanchaga bermaysiz? Tanish bilish unisi unisi. 7 ga bermadik. To'shni 7 ga bermaysiz. Qo'shsa berasiz. Ma'lumot uchun nomeringizni ayting. 90 kod bilan 508 2091 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Nexia 3 lardan chiqaring deganlarga marhamat. Qo'qon moshina bozoridan Nexia 3 Stalnoy rangidagi 2018 yil ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya Nexia 3. 58700 probeyda mashina. Xo'p, gazlar qo'yilgan ko'ryapsizlar. Injektorli 4-chi pakalini italyan reduktorli gazlar qo'yilgan 90 talik temir metal. Kraskasi qayerlarda, to'g'a? Mana shu eshigi, mana shu. Mana shu eshigida. Eshik ochilib ketib. Qo'ygan joy toza, tekshirib olinaveradi. Olar tekshiriveradi. Yurganda 54 ming deydiz-a? 57 ming. 58700. 58700 Bluetooth media mexanik korobka, zavodskoy chexolda, ko'rik solib qo'yilgan salonga xolos. Torpedada ham chexollari bor. Tog'i narxi necha bo'ldi buni? 7600. Kami bor. Kelishiladi. 18-7600 kami bor. Ochildi. Mana. Xo'p, gazlari mana temir deyilyapti. 90 talik temir metan ko'ryapsizlar. Xo'p, texnik holatlari yaxshi, tog'a. Mishga tayyor. Narxi 7600 kelishiladi. Mashina ma'qul kelsa, necha raqamlarga telefon qilasizlar? 98. 98 kodi bilan. 558. 558. 2201. 2201 raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotini birham egalaridan olasiz. Mashina shaharda, minilgan mashina. Qo'qon shahrida mashinasi. Ha, o'zi Qo'qon. Egalaridan deymiz ekanda. O'zim ishlatamiz. Aha. Nimasi hujjatda muammo yo'q, so'ragan qilib berilaveradi. Hech qanday hujjat yo'q. Faqat naqdga sotiladimi yoki boshqa to'lov usullari bilan kelishaverasizmi? Bizga pul zarur bo'ldi. Xolis hajga jo'natayotgan bo'lib qoldik, o'shanga pul zarur bo'ldi. Demak, ko'ryapsizlar, ozgina yetishmay qoldi o'sha yerga. Yaxshi niyatga sotilayotgan mashina, yaxshi niyatga haj safarlariga. Aha. Ketish uchun sotilyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Bir ham egalaridan, o'shaning uchun ham narxi birmuncha arzonroq. Beryapti, sotilsin deb. Egalaridan. Prichilik qiladigan bas bu yerda o'tirib. Aha, bozoringiz bo'lsin, tog'a. Tanish bilishlarga bermaganingiz bo'ldimi? Qanchaga qolarsa o'zim berib so'rashman. Yo'q, men aytmayman, bir marta. Telefonda aytilmaydi. Real mashinasi kelishiladi. Qiziqqanlar telefon qila olinglar. Qo'qon moshina bozoridan yana bir Nexia 3 2019 yil ishlab chiqarilgan oppog'idan. Xo'p, balon holatlari yaxshi, 15 razmerli, ha, kubo o'sha koreyski qimmat balondan qo'yib qo'yilgan. 4-chi pozitsiya diskasi. O'zi 2-chi pozitsiya.
medya tizimini o'chirib turamiz. Bluetooth medya tizim, mexanik korobka, mana bu yerda ko'ryapsizlar, fond aqua print qilingan. Fond aqua print deflektorlar. Hop, 3D korpus olib qo'yilgan, zavodskoy chexolida o'zini. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? Shunki ham qilingan ekan-a? Ha, shunki qilingan ekan. Shunki qilingan. 80 ming. 80 ming probedi, 19 80 ming yurgan. Kraskasini nima deymiz buni? Shunki bo'y. Kraska. Hop, gazlari mana temir metan. Hozir narxini aytaman, ma'qul desa, aloqaga chiqib olasizlar. Yo, joningga. Narxini aytib buni. 90 kg tushib beramiz. 9200 kamga beriladi. Ha, kapital ham qilib beraveramiz. Kapital bankga ham o'sha boshlanishiga 3000 4000 bersa, 4000 pul bo'lsa yetadi. 4000 pul bo'lsa olib bera olasiz. Ha, beraveradi. Ma'lumotchi nomeringiz? 90lik. 90 kod bilan 361 361 8807. 8807 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Kraskasi nima deydi? Kraskasi petnosi bor, old kapot bilan qanotda. Old kapot bilan qanotda petno, ozgina joyda, qolgan joylar toza. Tekshirib olinadi. Ha, tekshir, toza. Qiziq qala aloqaga chiqaringlar. Telefon gazat yuboringlar, qanchaga bermadi, uncha ko'rsa berar ekan deymizmi? Yo'q, yo'q, telefon qilaversiz. Telefonda kelishadi. Boshlanishda. Avtobozorda Nexia 3 nomidan qilib boshqacha bir tunik qilib qo'yilgani ko'ryapsizlar, 2020 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3. Bu nima qilinganki, sepilganmi kraska qizil? Maxsus tayyorlangan. O'rtada nima, mers nimasi yonadimi farani yaxsa? Balonlar yangi, diskalar mana bunaqa. 20. O'sen diskka. Razmeri nechchi buni? 17. 17 razmerli o'sen diskka. 12000 kam. Mejigar pult. Tonirovka. Ruxsatnomalari bor. Ruxsati bor. Qo'yni qoraytirilgan ruxsati bor. Salonlarga e'tibor berasizlar. Xo'p, mana shu yo'llardan boshlasak, mana polni meyolar, aqua print, mamlay ham o'zgartirilgan, nikellik qilib, kroshka nikel yopishtirilgan va bu yo'llar ham mana deflektorlar va hamda mana shu torpedalar ham aqua print qilingan, mers rul. Xo'p, bu yerda mana pioner magnitofon, korobka mexanika chek chiqaryo. Bu torpedaga ham chexol tashlangan va barlari o'rindiqlarga ham chexolda yaxshi yumshoqdan taqilgan 3D ko'rik. O, shunki ham bo'lgan mashina. Mashina shunki ham qilingan ekan do'stlar. Ko'ryapsizlar. U haqiqiy o'sha navorot ishqibozlari bo'lsa, tayyor navorotligini olaman deganlar bo'lsa, mana jihozlangan holat. Gaz yo'q. Stoplar ham o'zgartirilgan. Stoplarga ham e'tibor beringlar. Xo'p, spoiler yopishtirilgan, nikellar va ochinchi orqani kalt kalt to'lchaman. Xo'p, mana bu yo'llarga ham chexollar solib qo'yilgan. Zavod qo'yib ustiga yana bitta chexol solib, ha, nomini ko'rsatmaymiz. Mana zapas balonlari. Xullas, yurgani qancha bo'ldi aka buni? 94000. 94000 probeda. 2020 94000 yurgan. Kraskalar qanaqa? Toza. Toza. Petnorekta uka ham yo'q. Narxi? 12000 kami bor. 12000 kami bor. Kami bor, kelishiladi. 12000 mana shu mashinaning ichida. Deyiladi endi, qimmat ekan deganlarga oldini olib. 12000 ham sotilish bahosi emas, yana kelishiladi, realni xaridorlar puliga qarab. Nech pul bermaysiz buni? Qiziqqanlar bo'ldimi? Ha, savdo qilib ketdilar. Ha. 10000 yo, 10000. 10000 narxga bermadingiz. Hisobingiz chiqmaysiz. Yo, yo. Ko'rsa berasiz. Nomeringizni ayting. 90lik. 90 kod bilan 858 27 27 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. 10000 narxga bermadi, qo'shganga beraman deyapti. Qiziqqanlar telefon qila olinglar. Avtobozorda Nexia 3 ni 2018 yil ishlab chiqarilgani, kraskasi top toza deb aytib o'tilyapti. Kraska toza, balonlar yangi ko'ryapsizlar. 4 ta yangi balon qo'yib qo'yilgan. Yurgani qancha deyildi aka buni? 90000 probeda, 18-90000 yurgan. Kraska toza deyilyapti. Xo'p. Salonlari multimediali mana bunaqa rul qo'yib qo'yilgan. Mexanik korobka, bluetooth media tizim, gazin emulyatori. Motor patorni ochib yurmayman, bu yerda qo'ng'iroqlarga javob berish. O, signal mashinaga o'rnatilgan ekan, ko'ryapsizlar do'stlar mana. Signal mashinaga o'rnatilgan. Xo'p. Nexia 3 nimasi, ko'rik solingan, pollari qoplama qilingan. Qo'yan detallari zavodskiy holatda mana. Oqida pardalari bilan.
Gazlari mana temir metal. Tayda mana zapas balonlarigacha joyda turibdi. Tushmagan zapas. Zapasga tushmagan. Narxi nech bo'ladi aka buni? Narxi 9000 tushib beramiz-da. 9000 kami qilib beriladi. Kelishlar yana. Kelishlar xonasi bor. 4000 puli borga, 3500-4000 puli borga. 4000 puli borga yetadi. 4000 puli borga avtokredit qilib beriladi agar pulidan yetmay qolgan joylar bo'lsa. Ma'lumot uchun nomerlaringiz? 90 kod bilan 361 861 88087 raqamlarga telefon qilib, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Bozorlar bersan-ki. Kechga chiqaverasizmi? Xohlasa. Nexia 1ni kraskasi tozasidan qidirganlar bo'lsa, marhamat, Qo'qon boshna bozoridan 2007-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 konditsioner, suv stramblyor, o'sha 75 ta ot kuchi bo'lgan bo'ladi. 76 tami? 76 ta ot kuchilik suv stramblyor. Balon almashtirib oladigan holatda ekan ha. Mejigar pulti bor ekan, kraska toza deyilyapti. Yurgani qancha oldi aka? 240 ming probeydi. Lacetti dinamo bu? Lacetti dinamo 240 ming yurdi. Media tizim Pioneer magnetofon. Hop, barlarga e'tibor berasizlar. Orqasini ham xolasa rasmiy ko'rsatib qo'yaman, agar sizlarga qiziq bo'lsa. Mana orqa. Yaxshi. Hop, gazda mana yuksali temir ekan. Hozir narx bilan egasi nomerini aytaman. Mashina ma'qul kelsa, bir ham egalariga aloqa chiqasizlar. Narxi nech pul aka? 5.5 ga berilmadi. 5.5 naqdga bermadingiz. Qo'shsa berasiz. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. 90 kod bilan 856 94 20 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Avtobozorda Nexia 2 ikkitasi birda, ikkalasi ham 2015-yil ishlab chiqarilgan. 2015-yil ishlab chiqarilgan ekan, gazlari bor ikkalasida ham mana. Ko'ryapsizlar? Ustali temir metan. Ha, buni ustida ham metan, ko'ryapsizlar? Gazlari bor. Hop. Hozir qator mashinani ko'rsatib, narxi bilan egasi nomerini aytaman. Mag'lubiy aloqa chiqarsa, prostoy salon, chexol taqilgan, media tizim, mexanik korobkalari ko'rib solingan. Qo'pqalik. Hop, motorlari mana. Dons motor, Pro 6. Gazlik redukturlari, akkumulyatorlari. Hop. Yili 2016 ekan. 1216 bo'lsa ko'rasizlar, 16. Lekin bizga 15 deb aytilgandi. Ha, bunisi 15 mana. Bunisi 15 ekan. Ha, bu konditsionerlik. Ha, dons motor, gaz redukturlari, salonlarni ko'ramiz qanaqa ekan. Ha, bu lyuksidan ekan, ko'rasizlar. Tanlash imkoniyati bor, kimgadir lyuks, kimgadir prostoy. Puliga qarab ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Chexol. Hop. Orqa salonlari. Aka, kraskalari qanaqa buni? Kraskani shu oldi. Qanotda bor. Qaysi? Mana shu qanotda, bitta joyida. Qolgan joyi toza. Toza. Buni narxi nechi pul? 7000 kami bor. Ha, bunisichi 16-si. 6800. Ha, shu petnov bor. Bir-biriga o'tmagan. Bir-biriga o'tmagan, shu joyida petnov. Ikkovidan ham bittadan joyida petnov bor. Ha, bunisi 6800 kelishiladi. Yurgani qancha buni? 160 mingga 154 ming. 160 ming yurgan bunisi, bunisi 154 ming yurgan do'stlar. 15-i 154 ming yurgan. Xo'p, narxi bu arzonroq, sababi prostoy. Ha, prostoy. Prostoy. Aha. Prostoy gidravlika. Bu Dons, Pro 6, Lux kondisioner. Pro 6. Lux kondisioner. Yo'q, prostoy gidravlik. Bunisi nima aka? Bunisi Lux kondisioner. Xo'p. 7000 na. 7000. Ma'lumot uchun nomerni aytib qo'ying. 91 qo'li bilan 225 95 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Qiziqqanlar telefon qiling. Aka, qanchaga beramiz uni? Qiziqqanlar bo'ldi, uchiga beramiz. Endi o'tdi. Ertalabda turib, sabun hisobda so'madi. Telefon qilaverasizlar qiziqqanlar. Avtobozorda Nexia 1 99-yil ishlab chiqarilgan, 2 qurib yurgan deb aytilgan ekan Nexia 1. Kraskasi qanaqa? Kraskalari bor. Qo'lnimi yo bet-betdami? Tomdan past bo'lgan. Tomdan past kraska, 2 qurib yurgan, motor, xodovoy, korobka qanaqa?
Çıkım yok ha? Oladı min abi. Pasport yok. Keşir olma oladı. Kelas görürsün maşinanın minas makul kese. Tartışta pul tanıyorsunuz. Balon halatları yaşa. Balonda çıkım yok. 97 yılda mı? 99 yılda mı? Salonları. Az bunun narxini bilamiz. Qiziq qalay telefon qilib o'rasizlar. Temir ekan gazlari. Temir. Aka narxi necha pul buni? 3700. 3700 kami bor kelishiladi. Qanchaga bermadingiz? 3200. 3200 naqdga bermasiz, qo'ssa berasiz. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. 90 kod bilan 629 58 57 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Qo'qon mashina bozorida 2000 dollar puli borga beraveramiz bankka berishga deb aytib o'tilayotgan Nexia 2 do'stlar, oppog'ini mashina polni kraska ekan. Demek yurishi yangidan ziyoda, charmxo yumshoq balon. Ha, 4 ta faslga mo'jallangan. Teyni holatlari eshityapsizlar, yaxshi holatda deyapti egalari mana. Xo'p, yurgani qancha edi? 458 000. Mexanik korobka, yangi chexol, ko'rik qilib qo'yilgan magnitofon kolonka. Xullas, mashina polni jihozlangan. Xo'p. 2010-yil ishlab chiqarilgan yili. Bu patolog alikantara shekli bu ham. Shundanmi, Bollywooddanmi? Xo'p, orqa ochilmayapti, bosgandim, ochilmayapti. Ochilma, o, ana ochilibdi, benzobak ochilib. Mana bostu. Endi ochildi mana. Nexiyalarni kasali o'zini. Xo'p, 100 tali temir metan, tayda zapas balonlar turibdi. Xo'p, kraskasini aytdik, polni kraska deb yopilmayapti. Xo'p. Aka narxi necha pul buni naqdga? 4500 dan ozgina o'tib beramiz. Naqdga ham kreditga ham bir xil. 4500 dan kami qilib beriladi, o'tib beriladi. Naqdga ham kreditga ham bir xil narx. 2000 dollar puli bo'lsa nomiga o'tkazib kredit qilib beramiz. Demak 2000 dollar puli bilan nomiga chiqadi. Kredit ham nomiga chiqadi. Barcha o'sha bank to'lovlari boshqa yugur-yugurlar o'sha 2000 dollar ichida bitadi. Bitadi. Qolganini oymoy to'lab yuraveradi. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. 91 kod bilan 685 42. Faqat vodiyga qilib beramiz. 685 42 40 raqamli telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni egalari olasizlar. Faqat vodiyga deyilyapti. Andijon, Namangan, Farg'ona va Qo'qon.